Gold Euro fasad muxlislari, mana ko'rib turganinglardek, fasadli plitkani установка qilishni boshladik. Bir dona саморез bilan qotiriladi. 2,5 li саморез bilan qotiriladi. Choklari choklariga keladi, mana ko'rib turganingizdek. Bu однотонный цвет deyiladi. Ikki xil двух цвет larimiz ham bor. Kelaverasizlar. Bizni ishlab chiqarish joyimiz Andijon viloyat, Andijon shaharida joylashgan. Kelaverasizlar. И buni qolipini ham sotamiz. Ishlab chiqaruvchilar diqqatiga, 5-6 ming dollar bilan ish boshlasanglar bo'laveradi. Buni afzalli tomonlari, sho'rga qarshi 20 yil garantiyasi bor. Reyka chirimaydi. Ko'pchilik savol beryapti. Reyka chirib ketadi, profildan qilsak bo'ladimi? Profildan bo'lmaydi. Profildan qilsanglar, urganda shiqirashi ko'proq bo'ladi. Mana bu holatlar eski здания lar xomg'ishtdan, bu yerda ozgina pishgan g'isht, qolgan hamma joylari xomg'ishtdan bo'lgan. Xomg'ishtga ham qilsa bo'ladimi deyapti ko'pchilik. Bo'ladi. Xomg'isht, pishiq g'isht, шлакоблок, любой anaqasiga qilib bera olamiz. И 20 yil garantiyamiz bor.